Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz siz bilan Buxoro shahri 5-mikrorayon Sharqiy bozorcha oldidagi 5 qavatli panelli uyning 1-qavatda ikki tomonlama proyektga ega 2 xonali uyimizni ko'rishga yetib keldik. Ushbu xonadonimiz ikkilamchi kredit asosida ham sotib olishingiz mumkin. Bu yer birinchi xonamiz. Yotoqxona sifatida ishlashingiz mumkin. To'liq mo'y shaboylar qilingan, eshiklarimiz заказной MDF eshiklar, pardalar ilingan, isitish tizimi центральное отопление, u yoqdagi gilamlar to'shalgan chiroyli qandillar ham mavjud. Uyimiz panelni bo'lishiga qaramasdan to'liq remont qilingan. Eshikdan kirish qismi kattagina shkafimiz mavjud. Ko'rishingiz mumkin, shkaf прихожий. Ikkinchi xonamiz mehmonxona bo'lib, mehmonxonamiz ham to'liq oboy qilingan. Uyimiz issiqqina 65 kvadrat metrni tashkil qilgan holda barcha jihozlar bilan birgalikda sotilmoqda. Bu yer oshxonamiz. Bu yerda siz o'tirib ovqatlanish uchun zona qilishingiz mumkin yoki oshxona mebel qilishingiz mumkin. Oshxonamizni o'zi balkonga chiqarilgan. Gaz plitasi bu yerda ko'rishingiz mumkin, раковина hamda ikkinchi eshigimiz ham mavjud, входной eshik. Bu yerda kichkinagina огород imiz ham mavjud. Endilikda санузел xonalarimizni ko'rib o'tamiz. Санузел xonalarimiz alohida alohida bo'lib, yuvinish xonasi tepadan pastgacha kafel terilgan, vanna, раковина mavjud. Hojatxonamiz tepadan pastgacha kafel terilgan, Koko brendidan unitaz mavjud. Manzilimiz Buxoro shahri 5-mikrorayon Shayx bozorcha oldidagi 5 qavatli panelli uyning 1-qavatida 2 xonali ikki tomonlama proyektga ega ikkilamchi kredit asosida ham sotib olishingiz mumkin. Agarda sizga uyimiz yoqqan bo'lsa, bemalol quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.